shaxsan o'zim ko'rdim o'sha behayo videolarni. Lekin u yerdagi men emas. Mahmud Murodov. MMA jangchisi Murod Mahmudov katta intervyu berdi. Jarayonda Murodov unga o'xshaydigan aktyor ishtirok etgan behayo videoga izoh berdi. Videodagi men emas, o'zim ko'rdim o'sha videoni. Instagramda ham bu savolga javob berdim. Video bilan har narsa qilish mumkin. Agar juda xohlasangiz, u aktyor kim ekanini bilmayman, lekin u aniq men emas, dedi Murodov. U shuningdek ushbu video tarqalgandan so'ng ko'p tanishlari undan uzoqlashganini aytdi. Muhimi, homiylari bilan muammo kelib chiqmagani ta'kidlandi. Shuningdek, u yaqin orada UFC'da jang qilishni boshlanishini aytdi. Jangchining so'zlariga ko'ra, UFC rahbariyati bilan kelishuv yakuniga yetmoqda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sog'savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kim olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Mol shumora baroy minoksidil megamina semofej baroy rishan doru girib savdo. Va shumo metonen omada yamijab girin. Interneti sofsavdo.ru